Assalomu alaykum, do'stlar. Mana, Andijon qoraotoq jo'jalarimiz chiqdi. Asli mana bu yoqda o'rab qo'ygan joyimizda Австралорп, Ruminiya bor. Mana, qo'shilib ketmasin deb отдельно qilib qo'yganmiz. Xudo xohlasa, buni Surxondaryoga 10 kunlik qilib boqib berishga boqyapmiz. 1,5 mingta. Ertaga Адлерский ham chiqadi, xudo xohlasa. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, 10 kunlik qilib boqish kerak bo'lsa, 10 kunlik qilib boqib beramiz. 10 ming so'mdan narxi. Manzil Samarqand. Доставка larimiz mavjud O'zbekiston bo'ylab. Kimga kerak bo'lsa, bemalol aloqa chiqishlaringiz mumkin. Vaksinalarni qilib beramiz, lasotli, bronxit, gambralarni qilib berib, 10 kunlik qilib o'limdan chiqarib beramiz, inshaalloh. 10 kundan keyin boqish osonroq, ya'ni 2-3 kundan ko'ra qaraganda 10 kunda boqish osonroq. Hammaga rahmat, sog' salomat bo'ling.